assalomu alaykum hammalaringizga salom moskvadan kanalimizga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan juda ham ajoyib va foydali sabzidan murabbo tayyorlaymiz marhamat tomosha qilingizlar. murabbomizga 1,5 kg sabzini yuvib tozalab oldim to'g'rab olamiz ara pichoq yordamida xohishga ko'ra tверкаdan o'tkazsangizlar ham bo'ladi katta joy bilan ezilib ketmaydi judayam foydali bo, ayniqsa bolajonlar uchun mana bu shaklda qil to'g'rab oldim endi siropimizni tayyorlaymiz siropimizga ikki litr suv quyib bir yarim kilogramm shakar solib qaynatdim ustidan sabzisini solamiz sabzini solib bo'lgandan so'ngra bir dona limonni suvini siqib yuolramiz va qaynashini kutamiz mana qaynab chiqdi shu qaynashda o'rta olovda 2 soat qaynatib olamiz oradan 2 soat o'tdi murabbomiz tayyor bo'ldi qaranglar bu shaklda bo'ldi juda ham ajoyib uh, bo'lib chiqdi shu bilan bugungi videomiz oxirsa yetdi keyingi videolar chiqquncha xayr sog' bo'linglar kanalimizga obuna bo'lishni unutmangizlar